Hammaga salom, do'stlar. Mana bugundan yangi pech apparat olib keldik. Bu, xudo xohlasa, 2020-yilda bag'rida chiqarilgan hamma jami sensorli telefonlarni singan oynalarni almashtiradi. Mana misol, ручной sensorda telefonda ekran sensori singan bo'lsa, bu yerda ручной qo'yilgandan keyin havolar qoladi ichkarida. Havolar qoladi. Bu kompressor deyiladi. Ochib turib, ichiga qo'yamiz. Qo'yganimizdan keyin qo'yib Mana, do'stlar, настройка dan to'g'rilanadi. 5 minut. Mana olinsa, bunday qilib bosib to'g'rilasa bo'ladi buni. Man настройка dan 5 ga to'g'rilaganman bosib, ms minut. 5 minut bo'ldi, yondi. Bunday qilib ochamiz. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Opana. Bu deyiladi go'zallik. Endi telefonda yig'ib ko'rsataman. Hech qanday пузырь.